Hammalaringga assalomu alaykum. Bugun men sizlarga qiymali mastava tayyorlashni o'rgataman. Men hamma masalliqlarni to'g'rab oldim. Mana sizlarga hozir ko'rsatib o'taman. 2 dona kartoshka, mol go'shtini qiyma, piyoz, ko'katlar, guruch, sabzi va ziravorlar kerak bo'ladi. Qozonimizni qizdirib, yog'imizni quyib, endi qovurishni boshlaymiz. Mana piyozimizni soldik. Piyozimizni ja qizartirib yormaymiz. Sal chalaroq qilib qovuramiz. Chunki mazasi chiqib ketib qolishi mumkin. Mana endi sabzimizni ham sovolamiz. Sabzimizni maydaroq qilib to'rg'aymiz. Mana uni ham aralashtirib 3-4 minut qovuramiz piyoz bilan birgalikda. Olovimiz pastroq bo'ladi. Endi tuz soldik. Endi tomat pastasini solamiz. Xolasalaring piyozdan keyin tomat sosalaring ham bo'ladi. Unda ham shirin bo'ladi ovqatlaring. Men sabzidan keyin soldim. Mana endi kartoshkamizni solamiz. Kartoshkamiz ham kubik shaklda to'g'ralgan. Kartoshkamizni qolgan mahsulotlarga qaraganda ozroq qovuramiz. Mana ziravorlarni soldik. Yana bir marta yaxshilab qovurib, endi ko'katlarimizni solamiz. Ukrop, kashnuch, men ko'k piyozam soldim. Bu ham otimizga maza beradi. Mana endi suv qo'yamiz. Masalliqlarga qarab suvni ham qo'yasizlar. Men 2 litr suv qo'ydim. Qaynagan suv qo'ysalar, ovqatlar yana ham shirinroq chiqadi. Mana guruchni men alohida pishirib oldim. Mana endi qaynab chiqqandan keyin, biroz qaynadi, yarim soatlardan keyin qiymamizni solamiz. Qiymalaringni dumaloq shaklda qilib alohida qilib solsalaringiz bo'ladi, bunaqa qilsalaringiz ham bo'ladi. Bu ham o'ziga yarasha mazali chiqadi. Ana endi menda ozroq tovuq filesi ham bor edi, uni ham qo'shib yordim. Bu bilan ham yana ham boshqacharoq chiqadi. Guruchni ichiga savorsalaringiz ham bo'ladi, lekin men alohida qilib pishirdim, chunki guruchlari dona-dona bo'lib chiqadi. Mana birinchi alohida qilib guruchni soldim, ustiga suyuqni quydim.